Sayyora, bugün qayaqqa boramiz? Taklifingiz bormi? Ha, keling, yaxshisi bowlingga boramiz. Ko'pchilik bo'lsa, qiziq ketadi. Bowlingga borib nima qilasiz? Bowlingi nimasi qizu? Shu o'zi zamonaviy o'yinlar chiqib, hamma milliy o'yinlarimiz yoshlarning esidan chiqib ketadi. Elyor, ha buni nimasi yomon? O'sha siz nazarda tutayotgan lanka, chillak, besh tosh, oq terak, mug'o terak va shu kabi o'yinlar eskirgan. Ular hozir yoshlar uchun qiziq emas. O'sha hozir o'zingiz ta'kidlab o'tgan barcha o'yinlarni kerak bo'lsa o'zingizdan bundan 3-4 yil avval o'ynagansiz, to'g'rimi? Men ham shuni nazarda tutaman. Hozirgi o'zimizni o'yinlarni o'ynash yoshi belgilanmagan. Istagan yoshdagi odamlar bu o'yinlarni o'ynashi mumkin. Sayyora, bilasizmi, o'zimizning milliy o'yinlar insonni nafaqat jismonan, ma'nan va aqlan jihatdan chiniqtiradi. Hozirgi o'yinlarni turgan bitgani zarar. Hammasi kompyuter o'yinlari. Eylar, xo'p, buni inkor qilmayman. Keling, yaxshisi qolganlarga qo'ng'iroq qilamiz-da, ular bilan maslahatlashamiz. Agar ko'pchilikka bowling ma'qul kelsa, bowlingga boramiz. Mayli, qiling bolalarga telefon. Nima deysan, ko'ramiz. Alo. Assalomu alaykum. Baxtiyorga yaxshimisiz? Men Ramzdimman. Wi-Fi ko'rsatuv uchun bowling sirlarini o'rganish bo'yicha intervyu olmoqchi edik. Ha, rostsiz-a? Bo'ldi, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Dilshod bowling shu atrofdami, bilmaysizmi? Hozir to'g'ri ekan. O'nga 500 metr qoldi. Deyarli ketmiz, ketish kerak. Xayr. Sayyora, qarang, shuncha bowling sharlarini bitta o'zi ikkita qo'lida ushlab turibdi. Qo'yamiz. Qo'ydi. Qarang, ikkita qo'lida shuncha bowling sharlarini ushlagan odamni ko'rganmisiz? Amerikalik mashhur yozuvchining ishbilarmon kishilar degan asari, juda ham dunyoga mashhur asar. Sizga
kitob qiziq bo'lsa, menga ko'proq jahon yangiliklari. Kelinglar, yaxshisi ikkala o'yiningizga ham manzur bo'ladigan ma'lumotlarni Dilorondan eshitamiz. Nima gap deb so'rashganda tinchday javob beradiganlarga salom. Siz bilan Dilorom. Har 5 soniyada dunyo bo'ylab 17 million elektron xabar jo'natiladi. Bundan ayonki, har soniya turli voqealarga boy. Ular bilan bo'lishish esa bizning vazifamiz. Barchamizga tanish bo'lgan Lacoste kiyimlaridagi alligator bu yil Parijda bo'lib o'tgan yangi kolleksiya ko'rgazmasida yo'q edi. Bunga sabab Lacoste brendi xalqaro tabiatni muhofaza qilish uyushmasi bilan hamkorlikda ananaviy alligatorlarning o'rniga 10 ta yo'qolib ketayotgan hayvonlarning belgisini tushirishga qaror qildi. Kapsulali kolleksiya, ya'ni kichik kolleksiya bo'lib, bundan kelgan foyda xalqaro tabiatni muhofaza qilish uyushmasiga topshiriladi. Kitob sevarlarimiz bu sizni e'tiborsiz qoldirmasligi aniq. 2018-yilning eng kutilayotgan kitoblar ro'yxati e'lon qilindi. Ro'yxatda Stephen va Owen Kingning Uyqudagi malikalar kitobi, Jojo Moyesning Hali ham men asari va barchamizga tanish John Greenning Toshbaqalar kamayish tartibida romani o'rin egallagan. Shunday ekan, bu yaqin oylarda kutubxonangizni yangilashga ajoyib sabab bo'ladi. Bu payt musiqa olamining yirik kompaniyasi Apple Music amerikalik ijodkor Rihannani eng mashhur ayol qo'shiqchisi deb aniqladi. Kompaniya dunyoning 20 ta muvaffaqiyatli ayol ijodkorlarini e'lon qildi. Va Rihanna ushbu topning cho'qqisida bo'lgani haqida Instagram ijtimoiy tarmoqida bo'lishdi va muxlislariga o'z minnatdorchiligini bildirdi. 12-chi marta iHeart Taylor Swift esa yilning eng yaxshi ayol qo'shiqchisi deb aniqlangan bo'lsa, erkak qo'shiqchisi nominatsiyasida Ed Sheeran yana bir bor g'alabani qo'lga kiritdi. Haftaning shov-shuviga aylangan yana bir yangilik, Nevada universiteti geologlari 644 km yer ostidan sayyoramizda avval umuman uchramagan muz sirini topishdi. Muz olmosining ichida joylashgan bo'lib, u oddiy muzdan 2 barobar qalinroq. Odatda bunday chuqurlikda muz erib ketish kerak edi. Hozirda tadqiqotchilar qanday qilib tabiiy sharoitda bunday muz vujudga kelgani haqida o'rganishmoqda. Bu haftaning eng qiziqarli yangiliklari edi. Bizni kuzatishda davom eting. Dilshod, hech o'ylab ko'rganmisiz, mana shu kegliklar yiqilgandan so'ng qanday qilib yana tez qaytib o'rniga turib oladi? Bu yerga kelishimdan oldin aynan shu bowlingni ishlash mexanizmi haqida bir video rolik ko'rdim. Xohlasangiz, sizga ham ko'rsatishim mumkin. Birgalikda ko'ramiz. Oldingi asr o'rtalarida bowling mexanizmlari o'rnida odamlar, ya'ni pilboylar ishlashgan. Ular keglilarni joylashtirib, to'plangan ochkolarni ham o'zlari hisoblab borishgan. Vaqt o'tgan sari bowling texnologiyalari rivojlanib, hozirgi bowling markazlarida bir vaqtda 30 dan ortiq yo'laklar ishlaydi. Ularning har birida 2 tadan komplekt zaxira keglilar bo'lib, har bir komplektda 10 tadan kegli bo'ladi. Ular yiqilganda yo'lakdan nechta kegli qolganini kamera belgilab boradi va agar strike urilsa, maxsus moslama yordamida yo'lak tozalanadi. Bowling sharotilgandan so'ng maxsus joyda to'xtab, mexanizm yordamida yer osti yo'lagiga kiritiladi va bowlift orqali yana o'z joyiga qaytariladi. Texno olamdagi qiziqarli ma'lumotlarni Hi-Fi'da kuzatib boring. Mana hozir bowling turi bilan bir necha bor O'zbekiston chempioni va xalqaro turnirlarda ham g'olib bo'lgansiz. Bowling sport turi sizni o'zingizga nimasi bilan jalb qiladi? Bowling мне даёт возможность чувствовать себя молодым, принимать участие во всех соревнованиях, в том числе и международных. Bowling он даёт полноту жизни. Профессионал боулингчи бўлиш учун нима жиҳатлар талаб этилади? Ну, во-первых, нужно желание. Второе стать членом Федерации кеглевого спорта Узбекистана и принимать участие во всех соревнованиях, которые проходят под эгидой Федерации кеглевого спорта Узбекистана. Бір ұрғанды нечі маратыбы страйк ұра аласыз? 12 страйков, это если положить 12 страйков подряд, это будет, это называется идеальная игра, perfect game. В истории боулинга были моменты, когда официально зарегистрировано 3 раза подряд 300. То есть это 900 очков. Это максимально возможное.
Больше пока еще не делал никто. В этом году у нас в планах два больших международных турнира. Неизбиваемых комбинаций не бывает. Можно сбить все. Главное, чтобы попасть. Для начинающих немаловажные вещи играет роль спея, добивание. То есть спортсмены добивание отрабатывают отдельно от первого броска. Bakhtiyorga maslahat olishingiz uchun ko'p rahmat. Keyingi safar o'ynaganimda men mana shu masalalaringizni qo'llashga harakat qilaman. Приходите играть. Rahmat. To'xtaylik. Bizani jamoa yutgan ekan. Endi keyingi manzilni bizga tanlashga haqlimiz. Nima deysizlar? Qayerga boramiz? Sizlardan so'raymiz. Karaoke. Karaoke. Yaxshi fikr. Qayerga borish kerak? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Qayerga borsa yaxshi? Menimcha bolalar kartingga boraydi, Anhor lokomotivga. Anhor lokomotiv. Zo'r manzil, zo'r. Mazza qilib poyga minamiz. Albatta. Bularni yana yutamiz sizlar. O'tgan yildan. O'zligidan bir so'rab ko'ramiz. Bolalar? Hop, bozor. Bowling tosh og'irlik qilmadimi? Yo'q, yengil ekan. Yutqizib qo'yganingizdan xafa emasmisizlar? Xursandmiz. Mayli, mag'lub bo'lish ham mayli. Lekin sizlar bilmadinglar, biz sizlarga atilabdan yutqizib berdik. Bo'lishi mumkin, lekin oxirgi hisobda biz yutganimiz aniq. Mayli. Keyingi manzilimiz Anhor lokomotiv bobi. Bu fikrga qanday sizlar yondashasiz? Biz ham shu haqida gaplashib turdik. Ochiq joy bo'lsa deb turgan edik. Albatta. Demak, sizlar ham rozisizlar. Rozimiz. Xullas, raqib jamoa ham bu fikrimizga rozi bo'ldi. Ajoyib. Bo'lmasa, keyingi hafta hammamiz birga borib, raqib jamoani yana bir marta mag'lubiyatga uchratamiz. Albatta, bu juda ham yaxshi fikrlar, reja. Bo'lmasa, ketdik. Ketamiz, allaqanday to'xtamiz.